qanalda tamaşaçılar, salam, bugün cuma, 1401-ci hicri şamsi ili 23-cü sal. 2022-ci miladi ili 13-cü mey. Afonson və Cahan mühim xəbərlərinə xoş gəlibsiz başlayıb. Xəbərlər saras. Marshal Abdurashid dostum, Taliban bizni uruşqa məcburlamaqda deydi. Taliban və xotkomagi işan koşuşlarım tamamı və cəng təvassül şəvim və Afganistan şumalıda Taliban və milli müqavimət ortasında cənglər davam etməkdə. Və Sri Lankada iqtisadi tənəzzül siyasi inqiraz qeyd edilir. Mühim xəbərlər təfsilatı bilən Tehran sesindən mən Ceylan Ərsalan. Afganistan Milli İslami Cönbeş Hizbinin rəhbər və əsasçısı Al-Haj Marshal Abdurashid dostum Taliban bizni uruşqa məcburlamaqda deyildi. Afganistan Milli İslami Cönbeş Hizbi öz bayanatıda Taliban, Pancher, Bağlan, Taxar və Samangan vilayətlərində müxalif qruplarını bastırış bahanasında tinç əhalini öldürgənlikdə ayıblab çıxqan. İlomiyada şuningdek bu kabi hərəkətlər uruş cinayətlərinin yaqqal namunası deb qeyd edilgan. Elomiyada so'nggi qasiyalar borasida mustaqil manbalar tomonidan tekshiruv ishlari o'tkazilishi talab qilingan. Afg'onistonning ayrim hududlarida janglar davom etar ekan, Islomiy Junbesh hizbi shu paytga qadar Talibonga qarshi jangga kirmaganini aytib, Talibonning so'nggi harakatlari ularga qarshi yirik jaba ochishga majburlantiradi degan. Ma'nili sukutimizning sabablaridan biri tinchlik ta'minlanishi va qon to'kishning oldini olish hamda mamlakatning keng qamrovli hukumat tashkil etilishi uchundir. Ifrotiyat harakatlari kuchayishi, hokimiyat qilichidan suiiste'mol qilib, madaniyat va farhangiy zulmlar bizni bu kabi vaziyatga qarshi jiddiy chora ko'rishimizga majbur qilmoqda. Boshqa bir qator hizblar va siyosiy shaxslar va xalqaro tashkilotlar Panjsher, Bag'lon va Andropda Taliban tomonidan oddiy aholi o'ldirilgani borasida xabarlardan xavotir bildirgandi. Taliban guruhi bu kabi iddialarını daim reddedip gelmekte. Mutasifana bak bugün ki amelikar dâkili guruhi Taliban der nukat muhtalif az Panjsher, Andropa ve Taxar umidvarım abdi bar çigunegi peşrefti guftuguha kam soxta و ما را ناگزیر می سازد تا ما توسل به جنگ شویم و مشکل افغانستان از طریق جنگ حل کنیم. در غیر از اون ما نهایت تلاش خود مبنی بر نتیجه بخش شدن صحبت ها و گفتگوها به خاطر بیرون رفت از مشکل افغانستان انجام می دهیم ولی باز هم تاکید می کنیم که طالبان با خودکامگیشان کوشش دارند تا ما به جنگ توسل شویم و ای به نفع نه مردم افغانستان و نه کشور ما و نه احزاب و بالاخره گروه دکتر عبدالله عبدالله پنجشهر تخار و اندرابده و باشنچه قاتلیکلر صادر ایتلایات کنه تینچ احاله اولدرلیات کنه و قیناقلرگه تتلایات کندیکده آید ینگی دوالر بلند چند اونگه گره بونگه حجت لشترلگن معلوماتلر دلوات کنه Sobiq hukumat davrida Afg'oniston Milliy yarashuv kengashining rahbarlik qilgan Abdulloh janoblari Taliban nomini aytmagan holda bunday harakatlar diniy usullar, inson haqlari, milliy va xalqaro usullar asosida qoralanadi deb qo'shimcha qilgan. Janob Abdulloh xalqaro hamjamiyat va inson haqlari tashkilotlari tomonidan ayblovlar xolis tekshirilishini talab qilgan. U hozirgi buhronni muzokara madaniy va diniy usullarga hurmat qilish orqali hal qilish kerakligini taklif qilgan. Abdulloh Abdulloh g'alantirdiki, bashariyatga qarshi siyosat, bostirish, qo'rqitish va qizlar va ayollarga nisbatan cheklovlar davom etishi mumkin. Mamlakatni yana yakalab qo'yishi va etnik ziddiyatni kuchaytirib, Afg'onistonni ichki urushga olib keladi degan. Abdulloh janoblari Taliban hokimiyat tepasiga kelgandan 8 oy o'tib Hindistonga safar qildi va hozirda bu mamlakatda istiqomat qilmoqda. Biroq u qisqa safardan keyin Afg'onistonga qaytishi mumkinligini aytgandi. Poytaxt Kobulning g'arbi qismida joylashgan Ayub Sobir nomli masjidda portlash yuz berdi. Kobul polisi so'zlovchisi 3 kishi yaralanganini aytadi, ammo hodisa bo'yicha ortiq tafsilotlar berilmagan. Qaysurdagi suv toshqinlari vayronagarchiliklarga sabab bo'ldi.
Bu videoda yakında sodir bo'lgan suv toshqini keltirgan zararlar taxminini ko'rish mumkin. Afg'oniston bo'ylab so'nggi suv toshqinlar o'nlab odamlarning o'limiga sabab bo'lib, minglab uylarga zarar yetkazgani kuzatildi. منطقه تگاوهرک و لسالی قیصار قریه خطای افغانستان شماله در طالبان و ملی مقامات ارتاسه در جنگلر دوام ایدمخته احمد مسعود باشچلگی دگه افغانستان ملی مقامات جعبسه بغلان ولایتن این اندراب تمانه در طالبان بلند تخنشولر یوز برگنده بلدرمخته هر ایکی تمانده هم تلافاتلر بار Muqovmat jabhasining so'zlovchisi Sig'batulloh Ahmadiga ko'ra, to'qnashuvlar natijasida mahalliy qo'mondon Asadulloh Andarobiy va uning 4 jangisi halok bo'lgan. Taliban o'lganlar jasadini Desalo tumani bozorida namoyishga qo'ygan. Hanuz ularni dafn etishga ruxsat berishmayapti, deydi Ahmadiy. Milliy qarshilik jabhasi taliblarga og'ir talafot yetkazilgani, harakat a'zolaridan 17 nafar o'lgani, bir nechasi jarohat olganini da'vo qilmoqda. Otishmalar 4 kundan beri davom etayotgani aytiladi. Manbalarga ko'ra, Taliban Bag'longa yangi kuchlar safarbar etgan va tek uchalar orqali ayrim hududlarni bombardimon qilgan. Ammo 2 kun avval Taliban rasmiylari Andarob tumanida otishma ro'y bergani borasidagi iddaolarni rad etgan. Milliy qarshilik jabhasining vakillariga ko'ra, Taliban ushbu hududda 300 mingga yaqin harbiy yuborgan. Qonli to'qnashuvlar yuz berishi ehtimoli kuchli, deydi ular. Va hozir xorijdan. Sri Lankada iqtisodiy tanazzul siyosiy inqirozga turtki berdi. Sri Lankada aholi davlatni boshqarayotgan vakillar va tarafdorlariga qarshi g'alayon qilmoqda. Dushanba kuni hukumatga xayrixoh odamlar namoyishchilarga hujum qilishi ketidan vaziyat keskinlashgan. Shu kunga qadar kamida 9 kishi o'lgan. Bugun mamlakat jamhuriyati 2019-yildan beri bosh vazir bo'lgan akasi Mahindiya Rajapaksani ishdan olib, uning o'rniga bugungacha 5 marta bosh vazir bo'lgan Ranil Wickremesinghe'ni tayinladi. Mahindiya 2015-yilgacha 10 yil jamhuriyatlik ham qilgan. Rajapaksalar Salosa mamlakatini uzoq yillardan beri boshqaradi. Aka, ukalar va uning farzandlari hukumatdagi yirik lavozimlarni egallab kelgan. Bugun namoyishchilar Kolumbiyada bosh vazir idorasini ostin ustun qilib, jamhuriyat istifosini talab qildi. Jamhuriyat siyosiy kuchlarga murojaat qilib, milliy birlik hukumatini tuzishga chaqirgan. Biroq, muxolifat ham uni lavozimdan ketishga da'vat etarkan, hozirki hukumat bilan hamkorlik qilmasligini bildirmoqda. Ishdan olingan bosh vazirning o'zi hozir mamlakat shimoli sharqidagi harbiy bozda yashirilgan. Harbiy kuchlarni nazorat qilmoqda. Yoqilg'i, dorudarbon va boshqa muhim mahsulotlar tanqisligi minglab odamlarni bir oydan beri namoyish qilishga majburlamoqda. Mamlakat valyuta zaxirasi 70 million dollar atrofida qolgani aytilmoqda. Hurmatli tomoshabinlar, xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Turon sesi to'lqinlari va qoling. Xayr.